Assalomu alaykum. Uyda o'tirib katta daromadlarga erishmoqchimisiz? Buning uchun biz bilan bog'laning va bizga murojaat qiling. Sizga mana shu uyda o'tirgan holatda yoki ishlayotgan bo'lsangiz, ishingiz orqali ham siz katta daromadlarga erishishingiz mumkin. Buning uchun biz bilan bog'laning, bizni Telegramga kiring. Sizlarga yo'l yo'rig'ini ko'rsatamiz. Bu kompaniya sizlarga katta daromadlarga erishishingizda yordam beradi. To'g'ri, juda ko'p insonlar mana shunaqa kompaniyalar orqali aldangan yoki aldanganlarni eshitayotgan, hadiksirayotgan qo'shilishga. Lekin bu kompaniya sizni aldamaydi. Kompaniyamiz mana 8 yildan beri faoliyat yurityapti. 8 yildan beri kompaniyamizda ish olib borayotgan insonlarni mana fikr mulohazalarini ham sizga ko'rsatamiz. Siz faqat bu kompaniyada mahsulot sotib olmaysiz, sotmaysiz ham, faqat kompaniyamizni faoliyatini insonlarga tushuntira olsangiz, yetkaza olsangiz bas. Keling, bizni kompaniyaga qo'shiling. Bu kompaniya orqali siz ham daromadlarga erishing, qarzdorliklardan qutuling, uy joy sotib oling, mashinalar sotib oling. Yaxshi niyatlar bilan ish boshlasangiz, albatta niyatingizga yetasiz. Keling, sizni kutib qolamiz.